Assalomu alaykum. Bugungi kun tafsilotlari YouTube'ning Davr 24 kanalida. Dastavval bugungi dasturimizning qisqacha tafsilotlari bilan tanishing. Tezkor xabar. Rossiya muntazam aviaqatnovlarni tiklash bo'yicha O'zbekistonning taklifini rad etdi. Nega? Ta'ziya. Bosh vazir o'rinbosari O'ktam Barnoyev 56 yoshida virusdan vafot etdi. Rasman O'zbekistondan Rossiyaga charter reyslar soni oshirildi. Prezidentga zahar solingan xat yuborildi. Strauss House'dan jabrlanganlarga pullarini qaytarish ishlari boshlanyapti. Maktabda o'qituvchilardan boshqa xodimlar kasallikka chalinmaydimi? Nega farroshlar emlanmaydi? Futbol faxrisi Narimon Jalolov vafot etdi. Endi esa shular haqida batafsil. Rasman O'zbekistondan Rossiyaga charter reyslar soni oshirildi. Kuz kirib, havo harorati pasayib borayotganini inobatga olgan holda Rossiyada qolgan o'zbekistonliklar mamlakatga olib kelinishini tezlashtirish maqsadida muntazam aviaqatnovlar tiklanguniga qadar Rossiya shaharlariga charter aviaqatnovlar soni oshirildi deb ma'lum qildi Respublika maxsus komissiyasi a'zosi bosh vazir o'rinbosari Aziz Abduhakimov. Endilikda Toshkent-Moskva yo'nalishi kuniga 2 marta, Toshkent-Sankt-Peterburg yo'nalishi kuniga 1 marta, Toshkent-Samara yo'nalishi haftasiga 2 marta, Toshkent-Novosibirsk yo'nalishi haftasida 1 martadan, Toshkent-Vladivostok yo'nalishi haftasiga 1 martadan, Toshkent-Qozon yo'nalishi haftasiga 1 martadan, Toshkent-Yekaterinburg yo'nalishida 2 haftada 1 martadan. Bundan tashqari, fuqarolar olib kelinishi uchun birgina sentyabr oyining o'zida Rossiyaning bir necha aviakompaniyalariga ular yuborgan so'rovnomalar asosida mamlakatning barcha aeroportlariga 80 dan ortiq charter aviaqatnovlarni amalga oshirishga ruxsat berilgan. Hozirda Rossiya Federatsiyasi bilan Qozog'iston chegara hududida to'planib borayotgan O'zbekiston fuqarolarini olib kelish uchun charter poyezd qatnovlari amalga oshirib kelinmoqda. Rossiya Federatsiyasi bilan Qozog'iston bilan chegaradosh hududlardagi fuqarolarimizni olib kelish bo'yicha charter avtobus qatnovlarini amalga oshirishga kelishib olindi, dedi Aziz Abduhakimov. Ta'ziya. Bosh vazir o'rinbosari O'ktam Barnoyev 56 yoshida virusdan vafot etdi. O'ktam Isayevich Barnoyev 1969-yilda Buxoro viloyati Romitan tumanida tug'ilgan. 1997-2000-yillarda Buxoro viloyati qishloq va suv xo'jaligi boshqarmasi boshlig'ining iqtisodiyot va islohotlar masalalari bo'yicha o'rinbosari sifatida ishlagan. 2000-2002-yillarda qishloq va suv xo'jaligi vazirligi tizimida rahbar lavozimlarda faoliyat olib borgan. 2002-2004-yillarda Vazirlar Mahkamasining agrosanoat majmuasida yetakchi mutaxassis bo'lib ishlagan. Marhumning janozasi 22-sentyabr, seshanba kuni Toshkent shahrida o'qilishi rejalashtirilmoqda ekan. Poytaxt qabristonlaridan birida dafn etilishi aytilmoqda. Tezkor xabar. Rossiya muntazam aviaqatnovlarni tiklash bo'yicha O'zbekistonning taklifini rad etdi. Nega? O'zbekiston Transport vazirligi Rossiya bilan muntazam aviaqatnovlarni tiklash maqsadida Rossiya Federatsiyasi Transport vazirligi va aviatsiya hukumati bilan bir necha bor muzokaralar olib bordi. Biroq koronavirusga qarshi kurash bo'yicha Rossiya maxsus komissiyasi bu taklifni rad etdi. Bu haqda O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari Aziz Abduhakimov ma'lum qildi. O'zbekiston hukumati a'zosining bildirishicha, Rossiya maxsus komissiyasi rad javobini xorijdan kirib keluvchi yo'lovchilar hajmi ko'payishi oqibatida mamlakatda epidemiologik holat izdan chiqishi mumkinligi bilan izohlagan. Shunga qaramay, Rossiya aviatsiya hukumati va Rossiya transport vazirligi O'zbekiston transport vazirligi tomonidan yuborilgan murojaatnoma asosida Rossiya maxsus komissiyasiga taqdimnoma kiritdi. Hozirda Rossiya maxsus komissiyasining qarori kutilmoqda, deydi Abduhakimov. Strauss House'dan jabrlanganlarga pullarini qaytarish ishlari boshlanyapti. Strauss House mas'uliyati cheklangan jamiyati mansabdorlarining jinoiy harakati natijasida jabr ko'rgan fuqarolarga pullarini qaytarish ishlari boshlanmoqda. Bu haqda Majburiy ijro byurosining matbuot xizmati rahbari Farruh Toshpolatov ma'lum qildi. Qayd etilishicha, jinoyat ishlari bo'yicha Mirobod tuman sudining hukmi bilan Strauss House mas'uliyati cheklangan jamiyati mansabdor shaxslari Isroilov va boshqalarning harakatlari oqibatida jabrlanuvchi deb e'tirof etilgan 347 nafar fuqarolarga 7 milliard 100 million so'mdan ortiq moddiy zararlarni undirib berilishi yuzasidan
ijro choralari 18-sentyabr kuni kelib tushgan. Hozirda Strauss House mas'uliyati cheklangan jamiyati mansabdor shaxslari Isroilov va boshqalarining jinoiy harakatlari natijasida jabr ko'rgan fuqarolarga zararni undirish bo'yicha kelib tushgan ijro hujjatlariga asosan moddiy zararlarni jabrlanganlarning hisob raqamlariga o'tkazishga maqsadida majburiy ijro byurosi tomonidan hududlarda ishchi guruhlar tashkil etildi. Strauss House mas'uliyati cheklangan jamiyati jabrlangan fuqarolar shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar, ya'ni fuqarolik pasporti hamda plastik kartochkalari bilan 21-sentyabrdan boshlab soat 9:00 dan 18:00 ga qadar quyidagi manzillarga murojaat qilishlari so'ralgan. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 28-iyul kuni Strauss House mas'uliyati cheklangan jamiyati mansabdorlariga sud hukmi o'qilgandi. Unga ko'ra, kompaniya mansabdorlariga turli muddatlarga ozodlikdan mahrum qilish va ozodlikni cheklash jazolari tayinlandi. Maktabda o'qituvchilardan boshqa xodimlar kasallikka chalinmaydimi? Nega farroshlar emlanmaydi? O'quv yili boshlanishi oldidan maktablarda tayyorgarlik katta bo'lyapti. Sababi bu yilgi vaziyat har yilgidan murakkabroq. Mana biz o'qituvchilar ham o'zimizda COVID-19 alomatlari bor yo'qligini bilish maqsadida test topshiryapmiz. Maktabga o'qituvchilardan test olish uchun sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi xodimlari keldi. Ammo test maktab farroshlari qorovulidan olinmadi. Ular biz ham topshirishimiz kerak deyishsa, sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi xodimlari faqat o'qituvchilardan test olinishini aytishdi. Keyin ma'lum bo'lishicha, hamma joyda koronavirusga test faqat o'qituvchilardan olinayotgan ekan. Shu o'rinda savol tug'iladi. O'quvchilar o'qituvchilar bilan muloqot qilar ekan, farroshlar yoki qorovul o'qituvchilar bilan muloqotda bo'lmaydimi? Har bir maktabda 10-15 nafar ishchi xizmatchi xodimlar bor. Ular har kuni eshik deraza, stol, partalarga teginadi. Pollarni yuvib, changlarni artishadi. Ular tozalangan joylarda o'quvchilar yuradi, o'tiradi. Shu holatlar inobatga olinmagani meni hayratga solyapti. Nega ulardan test olinmayotganining sababini ko'p tashkilotlardan so'radik. Afsuski, hamma bir xil vajni ko'rsatadi. O'qituvchilardan olinsin deyilgan, tamom. Yana bir masala. Kecha tibbiy ko'rikdan o'tish uchun tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markaziga bordik. Tibbiy ko'rik uchun bankka 24 ming so'm to'lov qildim. Maktabimiz ishchi xodimlari esa 50 ming so'm to'lashdi. Axir ularning qo'lga tegadigan maoshi 550 ming so'm atrofida-ku. Nega ular ko'p haq to'lashi kerak? Pandemiya sharoitida o'quv yilini boshlash ko'p murakkab vaziyatlarni keltirib chiqarayotgani sir emas. Ammo shunday sinovli kunlarda chora-tadbirlar puxta ishlab chiqilsa, har tomonlama o'ylansa bo'lmasmidi? Qo'l uchida qilinayotgan chora-tadbirlar ko'zbo'yamachilik uchun amalga oshirayotgandek go'yo. O'qituvchilarning sog'lig'iga berilayotgan e'tiborning o'zi yetarli emas. Aslida xalq ta'limi tizimida faoliyat yuritayotgan barcha xodimlar nazarda tutilishi joiz edi. O'zbek sporti fidoisi, futbol faxrisi Narimon Jalolov 89 yoshida vafot etdi. Bu haqda Jismoniy tarbiya va sport vazirligi xabar berdi. Narimon Jalolov 1931 yil 23-sentyabr kuni tug'ilgan. Narimon Jalolov futbolchilik faoliyatidan so'ng 1968 yildan boshlab Toshkentning Paxtakor klubida avval turli lavozimlarda, so'ng jamoa rahbari lavozimida mehnat qilgan. Uning tashabbusi bilan Toshkent shahri va Toshkent viloyati hududlarida futbol stadionlari qurilgan. Narimon Jalolov 1992 yilda O'zbekiston futbol federatsiyasi vitse-prezidenti lavozimiga tayinlangan. U so'nggi yillarda UFA qoshidagi faxriylar kengashiga raisi qilib kelayotgan edi. U O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan murabbiy faxriy unvoni hamda shuhrat medali bilan taqdirlangan. Prezidentga zahar solingan xat yuborildi. AQSh huquq tartibot organlari xodimlari shu haftada mamlakat prezidenti Donald Trampga yuborilgan xatni qo'lga kiritdi. Unda ritsin, kanakundish urug'idan olingan zahar borligi aniqlangani bu haqda CNN ichki ishlar organlaridan ikki manbasiga tayanib xabar berdi. Telekanalning eslatishicha, Oq uyga jo'natilgan barcha yozishmalar avval undan tashqarida dastlabki tekshiruvdan o'tadi. Ayni vaqtda Federal tergov byurosi va AQSh maxfiy xizmati surishtiruv ishlari bilan shug'ullanyapti. Xat Kanadadan yuborilgan. Uni jo'natgan shaxs hali qo'lga olinmagan. Federal tergov byurosi AQSh maxfiy xizmati va pochta xizmatidagi hamkorlari bilan Amerika hukumati pochta qutisida aniqlangan shubhali xatni o'rganyapti. Ayni vaqtda jamoatchilik xavfsizligi tahdid borligi haqidagi ma'lumot yo'q, deyiladi qisqa xabarda. Ritsin o'simlikdan olinadigan oqsilli zahar hisoblanadi. Agar uni yutib yuborsa, ko'ngil aynishi, qayt qilish, ichki qon ketishi, a'zolarni ishlashdan to'xtatishi va o'limga olib kelishi mumkin. Ritsinning ziddi zahari yo'q.